Avvalgi dasturlarimizdan birida yashash xonadoni ta'mirtalab ayol muammosini efirga olib chiqqandik. Bugun esa xush xabar bilan yana mavzuga qaytmoqchimiz. Farg'ona shahar 5 bola mahalla fuqarolar yig'ini hududida yashovchi ayol va uning qismati haqida so'zlamoqchimiz. To'g'ri, murojaatchi o'z muammolarini bizga aytdi, biroq efir orqali yuzini ko'rsatishimizni istamadi. Shu sababli biz ayolni yuzini to'sgan holda qismatlarini tinglamoqchimiz. Opa oilada katta farzand. Ota-onasi vafot etganidan so'ng ukalarini qarovi o'zida qoldi. Shu sababli turmushga ham chiqmadi. Ikkita ukam avtohalokatda uchrab, boshlaridan latib birinchilikda o'tdi. Ondan keyin onam kasal bo'lib 1 yil yotib qoldi bir joyda, 5 yil oyog'ida yurdi. Ondan keyin mana singlim birinchi guruhda bu bolalikdan mashina qarab-qarabini turmushi yo'q, farzandi yo'q. O'zim ham turmushim yo'q. Nima uchun turmushga chiqmagansiz? Endi chiqamadigan taqdirimda mana shu tasodiflar bo'lib qolib, shularni tuzatishga harakat qilib, salomatligini tiklashga chiqmadim. Imkoniyati cheklangan. Birinchi guruh nogiron singlisi ham opani qarovida qoldi. Hammasini bularni turmush tashvishlari meni boshimda bo'ldi. Hozirgacha shular bilan shug'ullanaman. Ukangizlarni o'zingiz uylab joyladingiz. Ukamlarni hammasini uylab joylaganman. Xudoga shukr. Hammasi o'ziga tinch yashashadi. Oradan yillar o'tdi. Ukalari uylanib, boshqa xonadonlarga ko'chib o'tishdi. Opa esa nogiron singlisi bilan uyda qoldi. Uy ta'mirida imkon qila olmadi. Sababi opaning o'zi 880 ming, singlisi 920 ming so'm nafaqa pulini olishadi. Pul esa ro'zg'orning kamchiliklaridan ortmaydi. Yattochi g'ullar ham oilasidan pul orttirilmadi-da. Davlat quruq oilasiga qarashgan, hammalari ular ham kvartira, etaj yashashadi-da. Shuning uchun Kuru oylikka karışıp kalışken. Hazır ne için tutukluğu üy? Hazır 18. Başka kuru uyda seniz bilen uzun yaşıyorsunuz ha? Başka uyda senin bilen yaşayamam. Qachonki nafaqa pullari olinsa, shunda issiq ovqat bo'ladi bu xonadonda. To'g'ri qo'shnilar yordam tariqasida issiq non, ovqat tayyorlasalar olib chiqadilar. Ammo bu opa singillarni boquvchisi ham yo'q. Boquvchilarimiz yo'q. Ikkalamiz xolos. Qo'l davlati bergan nafaqasi bilan kun ko'ramiz-da. Nechi pul pensiya olasiz? 880 ming olaman. Birinchi guruh nogironi singlim. Mendan 30 ming ortiqcha oladi. Mash pulga kun kechirasiz? Mash pulga kun kechiramiz. Kamchiliklar ko'p. Ayaning o'zi mukammal bo'lishga intildi. Biroq topgani ro'zg'orning g'orini to'ldirish bilan o'tdi. Shu sababli kun sayin xonadonda muammolar to'planib boryapti. Tom qismidan chakki o'tib, xonadonlar zax bo'lib boryapti. Endi mana kamchiliklarim, mana shu ko'rib turganingizdek, mana shu oshxonani shipini to'g'rilash kerak. Nega shikka turish kerak? Mashinalarga masalliq nimasi kerak-da? Materiallar kerak, qurilish materiallari kerak-da. Opa muloqotga yaroqli. Tanu joni sog' ekan nima uchun faoliyat ko'rsatmaydi deguvchilar ham bor oramizda. Aytganimizdek, muloqotga yaroqsiz bo'lgan singlisi bor. Uni ko'chaga olib chiqish, holidan xabar olish, oziqlantirish opaning yelkasidagi mas'uliyat. Shu sababli uyning yarmini jiyaniga berib, ularni shu yerga olib kelishni niyat qilmoqda. Hozir bu yerlarni qarindoshlar olib kelish uchun jiyanimni olib kelmoqchiman. Chunki jiyanim ham endi o'zimni farzandimdek bo'lib qolganda. Oshaning uchun men sizga ancha qulayliklar yaratib beray. Mana mana shu kichkinasi bo'lsa ham amon bo'ladi. Siz katta ammamsiz. Endi shuning uchun sizga ancha madad beraylik degan maqsadda sharoit bor edi yashashga. Shuning uchun ashu uyga ko'chirib kelyapman. Bu borada mahalla tashabbus qildi. Oilani bir manzilga to'plash, avvalgi mehr oqibatini tiklash maqsadida mahalla raisi har bir oila a'zolari bilan suhbatlashib chiqdi. Mahalla xodimlari bu xonadon bilan gaplashib, suhbat qurib, bu xonadonga o'sha ukalari boshqa hovliga chiqib ketganligi uchun o'zlar qolganligi sababli yana ukalarini bu xonadonga mana ko'rib turibsizlar, qaytadan ta'mirlanib, ukalari shu xonadonga bosh bo'lishlari uchun shu xonadonga qaytarib kelyapmiz hozir. Opaning jiyani va uning oilasi bu yerga kelishga rozi. Shu sababli ular opaning xonadonini ta'mirlatib berish uchun ustalarni chaqirdilar. Va faoliyat boshlanganiga guvoh bo'ldik.
Ammo opaning ayrim kamchiliklari bor edi. Masalan, yashayotgan uyining gilamlari eskirgan. Singlisi uchun ko'rpa to'shaklar ham allaqachon yaroqsiz bo'lib qolgandi. Qolaversa, singlisini ko'chalarga olib chiqish uchun nogironlik aravasi yo'q edi. Birma-bir saxotpesha insonlar, qolaversa, mas'ullarni manzilga chaqirdik. Farg'ona shahar inson ijtimoiy xizmatlar markazi zudlik bilan imkoniyati cheklangan shaxsga nogironlik aravachasini xayriya yo'lida olib keldi. Xolamizga nogironlik aravachasi taqdim etildi. Xolamiz bu aravachadan ishlatilishida ko'maklashganimiz uchun, ya'ni mahalla hududi raisiga, ya'ni ijtimoiy himoya milliy agentligimiz boshliqlariga o'z minnatdorchiliklarini bildirishdi. Arabada o'tirib sayr qilayotgan opaning xursandchiligini ko'rib, ochig'i yaxshilar ko'p yashasin degan so'zni aytdik. Bu hammasi emas, saxotbeshi insonlar opa singillarni xonadoniga gilam, ko'rpa to'shaklar olib keldilar. Ular yashayotgan xonadonlarni o'zlari tozalab, obod qilib, gilamlar solib, ko'rpa to'shaklarni yangilab berishdi. Hatto bu oilada boquvchilari ham yo'q. Yotgan joylarini ko'rib turib juda to'g'ri ta'sirlandim. Mana hozir gilamlarni olib kelib, solib berdik. Gaplarini qarang, xursandchilikdan men kutmadim deyaptilar. Bitta oddiy gilam bizni to'g'risini aytsa nazarimizga kirmaydigan darajadagi narsaga onamiz qanaqa xursand bo'lyaptilar-da. Endi hozir kir mashina ham olib kelib beramiz, chunki yoshlari katta, qo'llari ham og'rib qopti. Endi ro'zg'orliklar ham qo'limizdan kelganicha qilib berib turamiz. Yana hayitga xudo xolasa xabar olamiz. E'tiborsizlik sabab opa yiqilib tushgan edi. Natijada o'ng qo'li sinib qolgan. Ovqat tayyorlay olmay qolgandi. Qolaversa, kirlarni yuvishda ancha qiynalgandi. Oradan ko'p o'tmay opaga kir yuvish mashinasi va yana ayrim kamchiliklarni jamoa a'zolari olib kelishdi. Albatta xursandman. Hokimiyatga ham rahmat, mahalla komitetimizga ham rahmat. Qolaversa, mana sizdek jurnalistlarga ham katta rahmat. Minnatdorchiligimni bildiraman. Seniz xursand bo'ldilar marhamat. Albatta, dayi, o'sha kuni ko'rdilaringizni tabassum qilib, bu qilib, odamlarni ko'rib, yashnab. Opa singillarni quvonchi cheksiz edi. Yillar davomida qiynalgan va e'tiborsiz bo'lib qolgan oilaga e'tibor qaratgan saxovatpesha insonlar, qolaversa, Farg'ona shahar inson ijtimoiy xizmatlar markazi xodimlarini aya tinimsiz duo qilayapti bugun. Xonadonlarda esa tez kunda jiyallari tomonidan to'liq ta'mirlash ishlari boshlanadi. Ahror Ziyodov, Zafar Ismoilov, Объектив информационный тахлили да суручен.